Biz sizni tashlab ketdik deb o'ylagandingizmi? Boshvikdagi kechalardan biri. Yoki bizni sehrimiz tugab qoldi debmi? Yaxshilab o'ylab ko'ring, xonimlar va janoblar, chunki hozir hayratda qolasiz. Agar hozir shu yerda bo'lsangiz, siz belgilar ortidan keldingiz va sirni ochdingiz. Tabriklaymiz, xush kelibsiz. Horseman birinchi marta paydo bo'lganiga 10 yil bo'ldi. Lekin biz qaytdik. Xo'sh, yaqinroq keling. Yaqinroq. Chunki siz qanchalik ko'p narsa ko'ryapman deb o'ylasangiz, eski hiylalarni yangisidek ko'rsatish shunchalik oson bo'ladi. Mening ismim J. Daniel Atlas va menchalik hazilkash bo'lmagan hamkasblarim nomidan gapirishga ruxsat bering. Bu yerda bo'lish ajoyib. Ha, to'g'ri, biz biroz muddatga yo'qolib qoldik, lekin mo'jizalar dunyosida hamma narsa yo'qoladi va qayta paydo bo'ladi, agar to'g'ri sehr ishlatilsa albatta. Mening ismim Aaron McKinney. Yonimda turgan do'stim Denidan farqli ravishda ko'pchiligingiz manmanlikni eshik oldida qoldirdingiz. Siz ushbu kichik yer osti kechasini topdingiz, chunki aldanishni xohladingiz. Hammaga salom, men Jack Wilderman. Urush, pandemiya, iqlim o'zgarishi, sun'iy intellekt, keling tan olaylik. Bu kichik uchrashuvimiz bizga har doimgidan ko'proq kerak. Tan yaxshilab diqqat qilishingizni istagan bo'lardim. Ushbu tomoshani o'tkazib yuborishni xohlamagan bo'lardingiz. Endi Henry Reeves Scanling bo'ldi. Uch shovvoz, 2 yordamchi va ustasi Farayni kutib olinglar. Anchadan beri ko'rishmagandik. Bu yigitlar oldinlari ajoyib edi. Men yoshligimda sehrgar bo'lishni istardim. Keyin esa 12 ga kirdim. Ehtiyot bo'ling. Ular eshitayotgan bo'lishlari mumkin. Voy, juda ham qo'rqib ketdi. Ular nima qila olardi? Bu haqiqiy oltinmi? Nima? Haqiqiy oltinmi bu? Ha, men boyman. Bu sehrgarlik shousi. Bu yerdagi har bir odam cho'ntak kesar yoki uning yordamchisi. Bu qanaqadir hazilmi? Nimasi bu? Har biringizga o'yin kartalari berilgan. Qarshi bo'lmasangiz ularni ko'rsatsangiz. Ajoyib, endi esa kartalarni aralashtiramiz. Har biringiz o'zingizga yaqin biror odam bilan kartalaringizni almashib olishingiz kerak. Keyin boshqa odam topib, u bilan ham kartani almashtiringlar. Yaxshi, ajoyib. Xo'sh, siz shu yerda turgan... Ha, kartangiz qanaqa? Tuzg'isht. Tuzg'isht? Yaxshi. Endi o'yinni biroz murakkablashtiramiz. Shu yerdagi yana biror kimda tuzg'isht bormi? Menda tuzg'isht. Bizda ismi Lulu bo'lmagan 5-Horseman paydo bo'lganga o'xshaydi. Sahnaga keling, bizni yordamchimiz bo'lasiz. Endi mening ko'zlarimga qara va uxla. Yana ishladi. Hozir u sizning ko'zingizga oddiy yigitdek ko'rinyapti, lekin u bu kecha aql bovar qilmas sehrlar qiladi. Go'yoki kimdir uni boshqarayotgandek. Henry? Ha, Mary. Uning tanasiga kirishga qarshi emasmisan? Ho, Jack, qani sen ham o'zingni uning ichiga kirgis. Eng yoqtirgan ishim-ku. Oh, Atlas, qani sen ham uning ichiga o'rmalay qol. Va men o'zim ham bu yerga kirishim kerak. Sehr qilish uchun bir qishloq odam kerak. J. Daniel Atlas gapiryapti. Xo'sh, kim mo'jizaviy hiylalarni ko'rishni xohlaydi? Take it away, Merritt. Salom, go'zal insonlar. Hammangiz bilasiz, Mary McKinney fikrlarni o'qiy oladi va hozir u menman yoki men uman, kim bilsin. Mening sezishimcha, kimdir bugun bu yerga sehr jodu tomoshasidan zavqlanish uchun emas, uni buzish uchun kelgan. Bu yerda Brett Fennigan ismli odam bormi? Mana u, yonimda.
Siz va do'stlaringiz bu yerda Camp Hobart kripto birjasini tashkil qilgansiz. To'g'ri? New York xodimlari pensiya jamg'armasi va ijtimoiy ta'minot jamg'armasining yarim pulini olib qo'ygansiz. Biz yig'yapmiz. Shuningdek, barcha xavflar oldindan aytilgan. Hamma nima ish qilayotganini biladi. Siz pullarni chet el bankiga yashirganmisiz? Sanoq tugayapti. 5, 3, 2, 9, 7. Sen buni mening telefonimsiz bila olmasding. Wow, bu haqiqiy oltinmi? Brett, sen narsalaringga ehtiyotkorroq bo'lishing kerak. Mer yaqinni o'qiydi, lekin men Jack, men qo'l sehrlariga ustaman. Do'stlaringdan so'ra, ular yordam berish uchun o'z ishlarini qilishdi. Endi bularni biroz qayta taqsimlaymiz. Rahmat. Men seni o'ldiraman. Kimdir xelli ucha olishini unutib qo'ydi. Seni shu yerdan kuzatib qo'yamiz. Bu olqishlar sahnadagi eng zo'r shovvoz uchun. Ishonish qiyin. Ajoyib. Xo'sh, men hammangizdan ichimligingizni olishingizni va uni kartangiz ustidan quyishingizni so'rayman. Shunday qila olasizmi? Kartangiz ustidagi 12 ta takrorlanmas so'zlar sizning yangi kripto hamyoningiz paroli hisoblanadi. Kiring va Brettning o'g'irlangan millionlarini ko'rasizlar. Adolatli qayta taqsimlangan. Ey xudoyim. 50 ming dollar. 50 ming dollar. Sen ahmoq, tinchlan Qizilbosh. Chunki menga ko'rinyaptiki, hozir politsiya bostirib kirishi mumkin. Va o'z sehr jodusini namoyish qiladi. Yo'q bo'lib qol. 3, 2, 1. Asimedia.net eng so'nggi tarjima filmlar makoni. Yaqinroq kel. Yaqinroq. Chunki siz qanchalik ko'p narsa ko'ryapman deb o'ylasangiz, eski hiylalarni yangidek ko'rsatish shunchalik oson bo'ladi. Xudoyim, yo'q. Yo'q. Ustasi faranglar. Eshit, meni fikrimcha juda ham ajoyib ish qilding. Menimcha Atlas ajoyib edi. Merining ustida biroz ishlash kerak. U xuddi San-Diegolik giyohvand va qisqichbaqa tutadigan baliqchining bolasiga o'xshaydi. Lekin rostdan ham buni qanday qilganing menga qiziq. Boshqa odamlarni o'xshatish faqat mimikada emas. Bu detallarga, shaxsiyatga va kichik farqlarga e'tibor berish. Yaxshi, qani men ham sinab ko'raychi. Haligi men J. Daniel Atlas, qanchalik yaqindan qarasangiz shunchalik kamroq ko'rasiz. Yomon emas. Biroz ishlashing kerak. Bu yomon emasdi. Boshlanishiga yaxshi, lekin ko'proq so'z ishlat. Tinmay nimaga qarayapsan o'zi? Hech narsaga. Tinchlan do'stim. Bolalar, bizga qarang. Qarang nimalar qildik. Biz bu kecha butunlay ajoyib ish qildik. Yaxshi, keyingi safar men pushti ko'ylak kiyib olaman. Yo'q. Ko'rdingiz, qulflangan. Yaxshi, lekin qornim ochdi. To'xta, har doimgidek qilsak-chi. Yo'q. Iltimos qila qol. Iltimos qilaman. Men seni ushlayman. Umuman keraksiz. Bu ajoyib. Mayli. Sen eplaysan. U kichik Marioga o'xshaydi. U haqiqiy Mario. Ehtiyot bo'l, qizaloq. Yaxshimisan? Ha. Agar men shunaqa qila olganimda faqat shunday qilardim. Bu juda ham ajoyib. Aql bovar qilmaydi. Xursandmisiz? Ha, bu ajoyib bo'ldi. Iltimos, bizni ichkariga kirgiz. Bu yer sovuq. Butun shahardagi eng zo'r bino. To'g'ri. Buni bizdan boshqa hech kim bilmaydi. Bu haqiqiy afsus. Bu yigit juda ham kuchli aldandi. Endi kim boy? Sharot, buning ovozini o'chira olasanmi? Menimcha bir kecha uchun yetarlicha Atlas eshitdik. Ha, to'g'ri aytasan. Basko qarachi pizza bormikan? Qornim och. Meni ham.
Pitsa yo'q, lekin bizda pivo bor va yo'q, faqatgina pivo bor ekan. Xohlovchilar bormi? Ha, men ichaman. Iltimos, shu narsani o'chir. O'chirdim. Yaxshi, juda ham kulgili. Boshqa proyektor qayerda? Men hologram emasman. Hologram emasman degan. Bu hologramni aytishi mumkin bo'lgan gap. Yo xudoyim, sen haqiqiysan. Boshqa yuzimga tegma. Kechir, men seni hologram deb o'ylabman. Boshqa bunday qilmayman. Seni muxlisingman. Qalaysan? Bizni qanday topding? Aytchi. Bilmadim. 30 daqiqa vaqtim ketdi va bu men uchun shunchalik oson bo'lsa, politsiya uchun qanchalik qiyin bo'lishi mumkin? To'xta, qanaqa politsiya? Politsiya? Politsiya nega bizni qidirsin? Bilmadim, yaqinda qilgan sehr hiylangizchi yoki bu yerda yashirincha yashab elektr energiyasini shu qutidan olayotganingizni aytsak, bilmadim, har narsa bo'lishi mumkin. To'g'rimi, Bozo? Bosko Leroy. To'g'ri. Ha, Bosko Leroy. Nima deb yozding? ChatGPTga afsonaviy sehrgar ismi chiqar debmi? Yo'q, bu mening haqiqiy ismim Atlas. Sening onang xarita bilan yotgan bo'larmidi? Lekin bu kulgili emas. Sen biz haqimizda hech narsa bilmaysan. Siz haqingizda hamma narsani bilaman. Yo'q. Shubhali tarzda Bosko Leroy deb nomlanishing. Ha, umid qilingan aktyorlik karyerasi talabalik kreditlari tufayli to'xtab qolishi. Juilliarddan voz kechishga majbur bo'lishing, lekin sen hech qachon sahnadan ketmading. Agar xotiram pand bermasa, seni oxirgi pulli sahnang Times maydonida Elmon o'ynaganing edi. Birinchidan men Elmo haqida hech qachon eshitmaganman. U qizil teletabbi edi. Nima? Qizil teletabbi, uning ismi Po edi. Xudoyim, u meni sevimli qahramonim-ku. Uning ismi Paul. Qanday ajoyib. Va sen June Maclear, ota-onang borishingni xohlagan hamma maktabdan haydalgansan, to'g'rimi? Menimcha hokimiyatni unchalik yoqtirmaysan, lekin taxminimcha, seni fikringcha qarilar sayyorani rasvo qilishgan va uni tozalash seni avlodlaringning vazifasi. Noto'g'rimi? Yo'q. Va sen uyingdan qochib ketding, Nyu-Yorkka kelding va Tanyan sehr do'konida bir yigit bilan uchrashding, Charlie Giz. Ha, salom. Salom. Aslida internetdan sen haqingda ko'p narsa topa olmadim, biroq yetim bo'lganingni, bolalar uyida katta bo'lganing va bu ikkalasi bilan uchrashmaguningcha oila nima ekanligini bilmaganingni bilaman. Va uchalangiz yillar davomida o'zingizni kichik Robin Hood o'yiningizni o'ynayapsiz, dunyoni yaxshilash uchun. Bir vaqtda bir xiyla, hammasi sizni eng xavfli qadamga boshladi. Meni shaxsiyatim. Siz o'sha yerda edingizmi? Siz bizni yuzimizni shahardagi har bir metro stansiyasiga opishtirgansiz va bu mualliflik huquqi. Xo'sh. Nima deb o'ylaysiz? Sizni qobiliyatingizni biroz rivojlantirish kerak. Bilgandim. Bu nozik Ha, mavzu. bu Siz to'g'ri. tushunmaysiz, lekin umumiy dizayn ajoyib edi va menimcha bu seni ishing, to'g'rimi? Sahna ortidagi qo'llanma. Ha, Aleksandr Xurminning aytishicha, uning hiylalarini rejalashtirgan odam haqiqiy daho. U odamni ismini bilishing to'g'ri. Bu sahna ortidagi ish. Seni qo'l harakatlaring yaxshilangan. Yaxshi mohirlik, seni oyoqlaring tez, rostdan ham hayratdan. Rahmat. Arzimaydi. Biz qobiliyatli ko'rinamiz. Siz ancha no'noqsiz, lekin balki biroz mashg'ulotdan keyin yaxshilanishi mumkin. Markaz nega meni bu yerga yuborgani tushunarli. Kechirasiz. Markaz dedingizmi? Ha, markaz. Xo'p, eshiting. Bu karta meni uyimga 3 hafta oldin keldi. 4 ta samolyot chiptasi va yashirin ko'rsatma bilan birga bu siz ilgari hech qachon ko'rmagan kattaroq va yaxshiroq sehr jodu uchun. Bu sehr jodu qaysidir sabablarga ko'ra siz uchalangizni o'z ichiga oladi. Bizni? Nega boshqa bir emas? Boshqa firibgarlar o'lgan. Nima? Men uchun. Ular men uchun o'lgan. Gapimni bo'lma. Hamma narsa jiddiylashib ketdi. Hamma tark etdi. Men Avstraliyaga ketdim. Bu uzun hikoya. Va hozir biz senga kerakmiz. Bu kartaga ko'ra ha. Sen bizga kerak emassan. Bosko. Nima? Bu yigit bizga nimaga kerak? Biz eplayapmiz. Eplayapsanmi? Sen ba'zi kriptochilardan pul o'g'irlayapsan. Men esa katta o'lja haqida gapiryapman. Men haqiqatdan nimanidir o'zgartiradigan narsa haqida gapiryapman. Maqsadingiz shunday deb o'ylagandim. Xuddi shunday, aynan bizning maqsadimiz ham. Ha, lekin menimcha biz o'z o'ljamizni o'zimiz tuta olamiz. Senmi? Yo'q. Yo'q, nima? Yo'q, iltimos bir daqiqa to'xtang. Nimalar qilyapsan? Nima bo'lyapti? Aqldan ozib qoldingmi? Bu haqiqiy J. Daniel Atlas. Ha, u kimligini bilaman. U haqiqiy qahramon. U qahramon edi. Hozir u oddiy yigit. Sen gaplash. Ha, Bosko, u oddiy yigit, lekin u nayrang ustasi. Ko'rmayapsanmi? Shunchaki sinab ko'raylik, iltimos. Xo'sh, qaror qabul qildingizmi? Nima qilasiz? Men bilanmisiz? Yoki yo'qmi? Nima qilishimiz kerak? Limpopo, Janubiy Afrika. Hurmatli jamiyat a'zolari, qadrli matbuot vakillari, do'stlar va hamkasblar.
Bugun biz bu yerga Vandenbergdagi eng so'nggi va eng katta kon ochilishini nishonlash uchun yig'ildik. Siz yoki hammamiz istagandek uni Mexli deb ataymiz. Zulu tilida chiroyli degani. Chunki har bir bola onasining ko'zida go'zaldir. Mijozimiz shuni bilishi kerak. Ular dunyodagi eng buyuk sevgi ramzini xarid qilganlarida, u faqat eng yuqori sifat bilan ishlab chiqarilgan bo'ladi. Sizni Mexliyingiz va sizlar uchun. Xo'p, bu yerga kelganingiz uchun hammangizga rahmat aytaman. Men umid qilamanki, sizlarga Mexli yoqdi. Uzr, uch. Ha, u juda ham go'zal. Ha. Lekin men shuni ham tushunamanki, siz bugun ushbu yaxshi kunni ba'zi muammolarni ko'tarish uchun tanlangansiz va siz o'ylagandan farqli ravishda men bunga qarshi emasman. To'g'ri. Xo'p, keng maydondagi taxminlar ijobiy bo'lishi mumkin, lekin laboratoriyada o'stirilgan mahsulotlardan kelayotgan raqobat kuchaysa va foiz stavkalari ko'tarilsa, William. Men otam sizni yoqtirardi, lekin sizni qora bulut deb atashiga sabab bor edi. Uyat. Vandenberg oilasi yutqazmaydi. Hammangiz bilganingizdek, bizni motosport jamoamiz Monakoda 7-bor g'alaba qozondi. Mahli ishlab chiqariladi. Keyingisi filmlar makoni. yaxshi. Narxlar siz aytgan minimal ko'rsatkichlar. William, real hayot bo'yicha kichik bir namoyish qilib meni xursand qilmaysizmi? Bu olmos nima deyiladi? 35 karatmidi? Dunyo bozoridagi narxi $3 million ga baholanadi. William, og'zingizni ochib tilingizni chiqara olasizmi, iltimos? Hoziroq. Rostdanmi? Albatta. Agar William hozir uni yutsa, bu olmos uni tomog'ini parchalab yuboradi. Doktorlar kelgunicha u qon yo'qotishdan o'ladi. Xo'sh, dunyo bozori uchun u $3 million, William uchun esa bebahodir. Shunday qilib dunyodagi oxirgi buyuk olmos konlariga mas'ul bosh direktor sifatida foydamizni kamaytiraymi yoki noyob mijozlarimiz to'lashga tayyor bo'lgan narxlarni tanlashim kerakmi? O'ylaganimdek. Xuddi shunday. Agar boshqa shikoyatlar bo'lmasa, men Antwerpenga narxlar ro'yxati bilan borib, toshlarni namoyish qilishni istayman. Bilasanmi, sen ehtimol Yevropaga tekin sayohatga olib borishing mumkin edi. Bilasizmi, Antwerpen haqida ko'pchilik bilmaydigan fakt. Bu zavqli. Bu yerda yaxshi pechenye tayyorlashadi demoqchi edim. Orasdami, biroz olsak bo'ladimi? Atlas hisobidanmi? Yo'q, men pechenye olib bermayman, shokolad olib beraman. Xo'sh, eshiting, bu ta'til sayohati emas. Peppers Ghost Rift effektini g'or rasmi kabi ko'rsatadigan bir sehr yaratamiz. Yaxshi, bu yerga keling. Yurak shaklidagi olmos tarixdagi eng qadrli taqinchoq va Vandenberg konini ochilishiga asos. Yillar davomida oilalar ushbu olmosni o'zlarining yashirin xazinasida saqlab kelgan. Yer ostidagi 70 ta omborxona shunchaki oddiy yer emas, arab cho'llarida. Ularning eng ishonchli jamoasidan boshqa hech kim bu ombor ichida bo'lmagan. U yerga yagona lift orqali kirish mumkin va u qurollangan qo'riqchilar tomonidan nazorat qilinadi. Shaxsiyat tasdiqlandi. Ko'p qavatli biometrik xavfsizlik tizimi ortida. Mostbet orqali pullaringizni ishonchli ko'paytiring. Hoziroq ro'yxatga o'ting va 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Lekin dunyo ko'rib turadi. Chunki yarim asrdan beri birinchi marta ushbu olmos bu yerga keladi. Ishonchni oshirish va 3 kun ichida kompaniyani so'nggi topilmalari uchun shaxsiy auksion boshlash maqsadida Antwerpga keladi. Albatta, men o'g'irlashga tayyorman, lekin bu olmosni nimasi boshqalardan farq qiladi? Chunki sehrli tarot kartasi bizga shunday dedi, Jim. To'g'ri, bu rostdan chiroyli, lekin iltimos gapimni tugatib oling. Buncha ko'p gapirmasang-chi? Men ko'proq gapirmoqchiman. Iltimos diqqatli bo'ling. Yillar davomida
Avval Peter Van Berg, hozir esa uning qizi Veronika bu olmoslarni butun dunyo bo'ylab qurol sotuvchilar, kontrabandachilar va urush rahbarlariga oshirilgan narxlarda sotishgan. Aytmoqchimanki, pul toza emas. Ba'zi holatlarda u pullar butunlay qonga botgan, lekin keyin bu pul ushbu toshlar hisobiga tozalanadi. U dunyoni barcha eng yomon odamlari bilan ishlaydi. Kim tarot kartani yuborgan bo'lsa, U dunyoda qolgan sanoqli vijdonli odamlardan biri adolat qaror topishini xohlamoqda. Bunday odamlarni anchadan beri ko'rmagandim. Ular o'zlarini ay deb atashadi. Ular hech bir nayrangboz qila olmaydigan ishni biz qilishimizni istashyapti. Shunday bolalar, bu shaytonni o'z yuragiga mix tiqib uni yo'q qilish uchun imkoniyat. qani boshladik. Barchani diqqat e'tibori menda va yurak olmosda bo'ladi. Juda ham go'zal ko'rinishim kerak. Qizillab bo'yog'i bormi? Qani ikkisini ham ko'raylikchi. Ha. Naycham. Vanity Fair'dagi britaniyalik fotograf kim? Ha, uning ismi nima edi-ya? Mark Schreiber. Schreiber. Uni qabul qiling, boshqalar rad etilsin. O'tgan yil juda shavqli bo'ldi, bu yilgisi eksklyuziv bo'lsin. Yaxshi. Biz ochiq va shaffofmiz, yashiradigan hech narsamiz yo'q. Ajoyib. Men hal qilaman. Veronika eshitadi. Hoy kichik qizaloq, bir og'iz ham gapira ko'rma. Gaplarimni tushundingmi? Kim bu? Otang senga sayroqqa qush olmoqchi. Hamma xonadan U chiqsin. qush sayramaydigan bo'lsa, Bu raqamni qayerdan oldingiz? otam menga olmos ko'zli uzuk beradi. Bu shaxsiy aloqa tarmog'i. Siz gapirayotgan ovoz biroz tushunarsiz. Men kimsiz deb so'radim. O, Veronika. Chap tarafdagi o'rindiq javoniga qara. Tanish ko'rinadi. Bu 15 yil oldin o'lgan bolaga tegishli. Bu men yoki kimdir uchun biror ma'no anglatmasa kerak. Rostmi? Ikkimiz ham nima qilganingni bilamiz. Agar sizda haqiqiy dalillar bo'lsa va meni fosh qilmoqchi bo'lsangiz, nega shunday qilmayapsiz? 15 yil oldin otangdan eng qadrli narsangni olib qo'yding. Endi esa men senga aynan shu ishni qilaman. Menga yurak shaklidagi olmos kerak. Sen uni menga berishing kerak. Yoki men butun dunyo sizni asl yuzingizni ko'rishi uchun oynani sizga tutaman. Qo'lingdan kelganini qil. Yashiradigan hech narsam yo'q. Xudoyim, juda ham afsusdaman, kechiring. Salom, menga mana buni topishga yordam bera olasizmi? 1 soatdan beri izlab Bu yuribman. mana to'g'rida, xonim afandi. Mark Schreiber, James V. Vanderberg PR jamoasidan. Judayam ishingizni hurmat qilaman. Xo'sh, James Denni qayerda? Ha, Denni, lekin afsuski biz uni bo'shatdik. Biz uning millatchi ekanini bilib qoldik. Bundan tashqari u sizni Radisson Bayou mehmonxonasiga qisman manzarali 2 kishilik xonaga joylashtiribdi. Yaxshiyamki men sizni Frank mehmonxonasiga o'tkazishda amalladim. Men hovlida yashamayman. Ha, lyuks xona, prezidentlar va sizga o'xshagan iqtidorli suratchilar uchun munosib joy. Sizning gala taklifnomangiz boshqa manzilga yo'naltirildi. Iloji bo'lsa uni qabul qilganingizni tekshirsam. Rahmat. Shuningdek, men sizning ish vaqtingizni soat 7 dan 9 gacha ko'tarib, sehringizni namoyish etish uchun yetarlicha vaqt qoldirdim. Nihoyat meni tushunishdi. Albatta. Masalan, laboratoriyada ishlangan olmoslarni olaylik. Lekin ularni tabiiy biror qadri bor, shunday emasmi? Qaysi ayol qo'lida soxta olmos bo'lishini xohlaydi? Gapingizga to'liq qo'shilaman. Olmoslarning yana bir buyuk kuchi shunda. Yana haqiqiy olmoslar
odamlarni ilhomlantiradi, xuddi asrlar davomida bo'lgani kabi. Gapingiz to'g'ri. Aslida Mari Antuanetta umid olmosini faqat bir kun taqib bir oy o'tgach, siz aytganingizdek olmos shinavandalari tomonidan o'ldirilganiga nima deysiz? Mariya Antuanetta olmos sababli o'lmagan, o'ta ketgan shafqatsizlik qurboni bo'lib o'ldirilgan. Yaxshi. Yana aytish mumkinki, u hech qachon umid olmosini taqmagan. Odamlar shunga ishonishadi xolos. Rostdanmi? Bu juda ham qiziq. Demak, uni mafiya o'ldirmadi, uni boshini olishmadi. Bu shunchaki hikoya. Men mehmonlar ro'yxatini yaxshi bilaman. Siz olmos biznesidamisiz? Yo'q, men ham siz kabi illyuziyalar bilan shug'ullanadigan odamman. Ko'rdingizmi, asrlar davomida olmoslar qadrsiz bo'lgan. To Veronika kabi juda aqlli va boy odamlar bizga bu billur toshlar nafaqat noyob, balki o'zini hurmat qiladigan juftlik, u bilan turmush qurishi ham mumkin demagunlaricha. Bunisi ajoyib sehr jodu hiylasi edi. Tomoshani muammosi shundaki, barcha yaxshi sahnalarning oxirida biroz burilish bo'ladi. Bu senmisan? Nima, menmanmi? U emasliging aniq. Agar men sizni boshqa mehmonlaringiz kabi yuqori axloqiy fazilatlarni namoyish etmaganimda, siz meni bu yerga kiritmagan bo'lardingiz. Men u yerda turgan qurol savdogari Luiza Persionini ko'ryapman. Salom janob. Mariya Bortnikni qanday qilib ommaviy axborot vositalarini monopoliyalash bilan birga... Balki o'zingiz haqingizda gapirarsiz. Shunda biz ham siz haqingizda shunday aniq ma'lumotlarga ega bo'lardik. Hozircha shu yetarli. Bezovta qilganim uchun uzr. Bunday qilishga hojati yo'q. Unga ham 4 dan bering. Mark Schreiber. Veronika Vandenberg. Ishni tezlashtirsak bo'ladimi? Bizning auksionimiz tezda boshlanadi. Ishonamanki, siz menga va yurak olmosiga adolat qilasiz. Albatta, menda faqat bitta qoida bor. Men nima desam shu bo'ladi. Yoki bo'lmasa o'zimni bo'ysunuvchan jihatimni toparman. Agar topolmasangiz, siz uchun uni o'zim topaman. Yo'q, menga yoqib qoldingiz. Bu yerga keling, xonim. Men jozibali bo'lishni istamayman. Albatta. Lekin burnimni chetlari yaltirash kerak emas. Xo'p. Ko'raychi. Kechirasiz. Mening ishimni to'xtatib turibsiz. Bora qoling, boring. Ushbu olmosdan qadrliroq bo'lgan yagona narsa bu mening vaqtim. Men siz haqingizda biroz surishtirdim. Sizning sohangiz ham meniki kabi ishlab chiqaruvchi qonunlari bilan qamalgan. Biroq siz bizga go'zallikni o'z holicha taqdim etasiz. Ushbu mavzuda biz o'xshashmiz. Biz soxtalikni emas, haqiqatni sotamiz. Men bizni sotishimiz bo'yicha siz bilan tortishgan bo'lardim. Boshqalar sotib oladi. Olmos, uni olib keting. Yo'q, yigitcha. Unday qila olmaymiz. Barcha suratlarda shishadagi yaltirash aksi bor. Men bunga toqat qila olmayman. O'ylaymanki, Miss Vandenbergdek maftunkor ayol ham buni istamasa kerak. Shunday ekan, uni chetga oling yoki o'zingizga yangi suratchi toping. Eng so'nggi tarjima filmlar faqatgina aslimedia.net saytida. Men iltimos qilishingizni kutgandim. Men iltimos qilishni unutganman. Ana shunday. Go'zal. Ana shunday. Ajoyib. Go'zal. Juda ham zo'r. Shunday. Jilmaying, biz zavqlanyapmiz. Mana bu biz istagan ajoyib suratlar. Ushlab turing. Ana shunday. Bunisi katta surat. Tutib turing va siz uzoqroq turing. Xonim, iltimos. Men shunchaki yordam bermoqchi edim. Uning peshonasi juda ham porlab turibdi. Ishimni qilyapman. Nima, gapimga tushunmayapsizmi? Gap olmos haqida bo'lganida mening aytganimni o'zim chiqaman. qilasiz. Rahmat. Janob Schreiber, o'ylaymanki, o'zingizga kerakli suratni olib bo'ldingiz. Keragidan ko'proq. Rahmat. Bu boshqa gap. Mostbet bilan g'alaba qozoning. Qanday hujum? Bu fantastika. Bu g'alaba. Gol!
Ajoyib, ajoyib gol. Aql bovar qilmas ehtiroslar, aql bovar qilmas xursandchilik. Mostbet har qanday yutuqni to'laydi. Tanishganimdan xursandman, lekin meni mijozlar kutyapti. Nega olmading? Nima bo'ldi? Men qayerdan Vaqt ketyapti, qani ketdik. Va nihoyat hammamiz kutayotgan auksion boshlandi. Agar bugun shu yerda bo'lsangiz, hamma narsani ko'rdim deb o'ylagandirsiz. Rostdan shundaymi? Buni ham ko'rdingizmi? Buni yarim asrdan buyon hech bir inson ko'rgani yo'q. Hozirgacha kashf qilingan eng katta yurak olmosi. Buni shuncha vaqtdan beri yashirib kelganingiz bilan hammangizni tabriklayman. Bilasizmi nima? Iqlim o'zgarishi ham sizga ishonmaydi. Siz barcha boyliklarni ona yerdan tortib olyapsiz va shaxsiy samolyotlaringiz bilan havoni ifloslayapsiz. Mana endi hammasi boshlandi. Be'etborligingiz bilan uni quritdingiz. Yaxshi yigit, hammamiz dunyoni qutqarishni istaymiz, lekin vaqt qadrli. Hozir meni vaqtimni isrof qilyapsiz. Og'zingni yop. Nega plastik trubkalarni so'rishni bas qilib, buni sinab ko'rmaysiz? Hurmatli mehmonlar, meni ismim J. Daniel Atlas. Siz meni to'r ustasi farangdagi sevimli qahramoningiz sifatida tanisangiz kerak. Hozir esa men mashhur yurak olmosini qo'limda paydo qilishimni diqqat bilan kuzating. Xudoyim, menimcha u ham o'zidan oldingi tinchlik sevar odamdek e'tibor tortyapti. Olmosni to'liq himoyada ekaniga ishonchingiz komil bo'lsin. Shundaymi? Bir dono kishi menga oynaga qarab turib, hech qachon o'zingizni xonadagi eng aqlli inson deb o'ylamang. Buni amalda isbotlang degan. Marhamat. Yaxshi, qani ko'raylikchi, men bu qutini ocha olamanmi? Xo'sh, abrakatabra. Yo'q. Ha, alakazam. To'xtang. Sim ochil. U menda va xavfsiz. Tinchlan Veronika, xuddi seni reklamalaring bizga aytganidek, olmoslar bir umrlik. Uni tuting. Xo'p bo'ladi janob. Qo'lga oling, qochib ketmasin, uni ushlang. Jack, Salom. bu yerda nima qilyapsan? Seni qutqaryapman. Nima? Arzimaydi. Senga ham berishdimi? Salom, men Joniman. Ha, u kim? Uzr, u biz bilan. Olmos qayerda? Olmos. Nima? Menimcha sizlar atrof muhit haqida qayg'urmayapsiz. Ko'ringaningizdan kuchliroqsiz. Hoy! Voy, sizlar to'xtang. Ularni qochib ketishiga yo'l qo'ymang. Xo'sh, endi-chi? Menga sizni bu yerdan olib chiqish buyurilgan. Nahotki? Henry Riffmi? Menda sizni ko'p suratlaringiz bor. Bilasizmi, men Yaxshi, bo'ldi. Seni ko'rganimdan juda ham xursandman. Muxlislikni keyinga qoldiring. Yuqoriga chiqishimiz kerak. qo'lingizni ko'taring va qimirlamang. Hoy, jinursan. Nima bo'lyapti? Beethovenning D major konserti. Jinursan. Qoyil, Mary. Bu nimasi bo'ldi? Atlas, men seni Belgiyada 3 ta erkakni gipnoz qilishingni ko'rishni istardim. Flemancha demoqchimisan?
Ha, tushunarli. Ajoyib uchrashuv, ketishimiz kerak. Hayley Rivers. Xush kelibsan kichkintoy. Seni yaxshi deb ayta olaman. Qani bo'ling, ketdik. Ha. Men xushomad qilayotgandim. Chunki uni ko'rganimdan xursandman. Faqat uni. Tushundik. Tepaga. Qoyil. Bu bizgami? Boshqa birorta qochmoqchi bo'lgan odam ko'ryapsanmi? Qani ketdik. Ketdik. Jinursan. U butun vaqt davomida qo'limda edi. U hech qachon Ular olmosni almashtirmagan. ular qutini almashtirgan. Uzoqroq turing, xonim. Iltimos. Nega plastik trubkalarni so'rishni to'xtatib, buni sinab ko'rmaysiz? Hurmatli mehmonlar, Sim ochil. U qo'limda va xavfsiz. Olmoslar abadiydir. Letabu. Eshitaman, xonim. Biz ularni bu uchun afsus qildiramiz. Ortig'i bilan. Vanity Fair'dan Mark Schreiberman. Nimani o'tkazib yubordim? Bu yorqinroq bo'lishi mumkin edi. Xo'p, yaxshi, bera qol. Voy, uzr, juda ham sillab. Yaxshisi, boshqa bunday qilma, tushundingmi? Maylimi, bu yerdagi yosh bolalarga murojaat qilsam. Bu bolalar kimlar? Bular bizni shouvimizni ajoyib tarzda taqlid qilgan bolalar. Nima? Ha, Sizlarni deb uyimga politsiya keldi. Bolalarimni qo'rqitib yubordingiz. Ha, kechiring. Afsusdamiz. aytgancha bolalaringiz qalay? Bizni tark etishingga majbur qilgan qishloqdagi hayotingchi? Tinchlan do'stim, imkoniyatni o'tkazib yubording. Bu toshning hajmini ko'rdingmi? Qarachi. Ha, bu qattiq olmos emas, lekin u chiroyli. Deni, men senga allaqachon aytdim. Teskari osilgan holda kamar ichidan qochishga urinish men uchun xavfli. Men 6 oylik homilam bor edi. Qo'ysang, seni oxirida to'g'rilab qo'yardik. Hammasi yaxshi edi. Sizlar meni sog'inmasangiz ham meni boshqasiga almashtirish qancha vaqt oldi? Xo'sh, tunning ajoyib qismi. Ha, aytgancha, ular qanday? Siz haligi Yo'q. U Parijga ko'chib ketdi. U buyuk Jay Wilderni tashlab ketdi. Ey xudoyim, uzr, kechiring. Sen hozir qandaydir kema sayohatida o'zingni sharmanda qilayotgan bo'lishing kerak emasmi? Sharmanda qilish? Men har bir sayohatda daromad qilaman. Qo'shimcha daromad dedimi? Men bo'lsa Merini Meksikada o'lguncha ichkilik ichganini tushkunlik deb o'ylagandim. Ha, aytgancha, men yana qaytaman. Bu oka o'zini barbod qilmaydi. Ha, bu kemani quruqlikka olsak bo'ladimi? Ketyapsizmi? Ha, ajoyib uchrashuv edi. Bilmadim, yana nima. 10 yildan keyin ko'rishguncha. Tanishganimdan xursandman, kichkintoylar. Xayr. Bilasanmi nima? Men ham ketdim. Konsertga borishim kerak. Rostami, ular taksiga pul berishdimi? Sir saqlash bo'yicha shartnoma imzoladim. 6 ta tutqich bor ekan, lekin hech biri ochilmaydi. Kim bilan gaplashayotganingni unutdingmi? Naruto. Kechirasizlar, bu yerda nima bo'layotganini tushunmayapman, lekin sizning g'alati o'tmishingiz borligini, vaziyat noqulay ekanini his qilyapman. Ha, siz yigitlar, sizlar ustasi faranglar edingiz. Tushunmadim. Nega ajraldingiz? Ulardan so'ra nega ajralganimizni. Agar meni qo'limda bo'lganda biz ajralmasdik. Markaz birdan Yo'q, rus yo'q. qurol sotuvchilarini fosh qilishimizni so'radi. Biz yana shuni eslashimiz shartmi? Biz esa juda katta xato qildik. Biz tartibsiz To'xta. va ahmoqona harakat qildik. Shu sababli Dillian Shrek endi rus qamoqxonasidan chiqmaydi. Kim?
Dilen Shrayk, u ham illyuziyachi. Eslab ko'r, vazifangni bajar. Kechiring yigitlar, men buni bilmas edim. U endi bir umr o'sha yerda qoladimi? Bu tragediyani o'zi, buning uchun o'zimni kechira olmayman. Aldamayapman. Xo'p, yaxshi, lekin bu ketishing kerak degani emas. Bu haqiqatdan juda qayg'uli. Afsusdaman, judayam. Qayg'uli. Men sizning avlodingiz voqealarini bunday xulosalashingizdan hayratdaman. Umuman kimdir menga bu go'daklar nega bu yerda ekanini tushuntirib bera oladimi? Markaz xohlagani uchun. Xo'p, biz yurakni oldik. Endi nima qilishimizni xohlaydi markaz? Hozircha bilmayman. Men bir narsani bilaman. Qachonki sizda 1,5 milliardlik olmos bo'lsa, ular aloqaga chiqishni istaydi. Ha, ehtimol. Qo'y, to'xtang, Atlas kartangni bera olasanmi? Mostbet Mana. O'zbekistonning eng ishonchli bukmeykerlik kompaniyasi. Hoziroq ro'yxatdan o'tib 3 million so'mga ega bo'ling. Aha, bu xarita-ku. Hey, Atlas, bu sening otang. Yo'q, bu ustaz faranglar birga vaqtda o'zini oshkor qiluvchi xarita. Aha. Omadsiz tanlov. Rostdanmi? Qo'ysangizchi, bu aniq markaz buni siz qilishingizni istagan. Sizlar xorsmansizlar. O'zingizni ulardek tuting. Menimcha, Razarito yana bir necha kun kutishi mumkin. Men konsertni boshqa kunga qoldirishga harakat qilaman. Bu oson bo'lmaydi, lekin biror ilojini topaman. Aslida men sizlar bilan tomdan tomga sakrab yugurishni sog'ingan edim. Qaytganingizni ko'rish ajoyib. Rahmat. Xo'sh, bu joy qayerda? Roysilon qasri, Fransiya. Bu yerda nima ish qilamiz? Markaz bizga aytadi. Yaxshi, surat vaqti. Nima qilyapsan? Suratga olyapman. Iltimos, bunday sirli joylar suratini internetga joylama. Men suratga tushishni istamayman. Men esa istayman. Bas qilsang-chi. Buni esdalik uchun olib qo'yamiz. Yo'q, esdalik emas, isbot uchun. Hech qachon bunday eshikni ko'rmaganman. Men uni ocha olmayman. Sen ocha olasanmi, Jack? To'xta, sen Jun demoqchimisan? Bizni Jack bu ishni ustasi. Wow! Menimcha bu yerda yaxshigina raqobat. Bu adolatdan emas. Men u tug'ilmasdan oldin qulf buzishni boshlaganman. Kalit tiqadigan joyini topaylikchi. Balki u boshqa tarafdadir. Sen o'zingga ishonchni ko'rsata olmayapsan, Jack. Tezroq bo'la qol. Meni shoshiltirmang. U qachon qulf buzishni boshlagan? Hey, Jack, menimcha bu buziladigan qulf emas. Menimcha bu yechim topiladigan qulf. Xo'sh. Unga qanday qilishni ko'rsatib qo'y. Ruxsating bilan buni o'zim hal qilsam. Xo'sh. Agar xonadan qochish o'yini o'ynagan bo'lsang, bilasanki, u yerda turli xil puzzlelar bor. Bu faqatgina qulf va kalitga bog'liq emas. Wow! Usullaringni yangilash haqida o'ylab ko'rishing kerak. Qani marhamat, yo'l boshla. Menimcha u buni ataylab ocha olmagandek ko'rsatdi. Oho, bu qanday joy o'zi? Sehr ixlosmandlari uchun jannat. Piti Silverning tobuti. Ko'rdingmi? Yigitlar, Godinini ustki kiyimi. Ha, xuddi o'zi. Eski kunlar xotirasiga seni buni ichiga kiritsam maylimi? Yo'q. Yo'qmi? Menimcha bu kulgili edi. Katta rahmat. Ichiga kirishni istaysanmi? Yo'q. Charlie, buni qara, do'stim. Nima bu? Ovqatish. Bo'lishi mumkin emas. Ajoyib. Bu yoqqa yo'l yo'qmi? Ha, oxiri yo'q yo'l. Ho, yigitlar, yo'l yo'q. Rostdan shundaymi? Ey xudoyim. Ha, shunday. Ha, bu g'alati. Tosh bu yerda bo'lish kerak. Ko'kto'g esa bu yerda bo'lish kerak. Ajoyib o'yin. Arzimagan narsa. 4 xonali son 1, 5, 8, 4 bu kodmi?
Xo'p, Birdan 4 ni ayirsak, 1584. Ana, jodugarlikning kashf etilishi. Bu sahna sehri haqidagi birinchi kitob. Bu chop etilgan kitob. U buni qayerdan biladi? U aslida keraksiz ma'lumotlarga to'la tirik kompyuter. Keraksiz. Qanday ajoyib. Ajoyib. Yaxshi. Voy yigitlar, bu qasrning ichki ko'rinishi. Lekin u qandaydir boshqacha. Yuqori bu past. Chap esa aslida o'ng. Hattoki qoidalar ham hiyladir. Salom birodarlar. Tadius, sizni ko'rganimdan juda ham xursandman. Shunchaki uzukni tekshirsam maylimi, kamerani bazasin. Lekin bu hech zavqli emas. Salom janob, men Charliman. Men sizni juda ham katta muxlisingizman. Salom Charli. Men hech qachon bunchalik katta Luber linzalarni ko'rmaganman. Rostdanmi? Sen hali hech narsa ko'rmading. Demak, taro kartalarini siz yubordingiz. Yo'q. Bunaqa ahmoqlikdan voz kechganimga ancha bo'ldi. Va sizning jamoaviy tarqoqligingiz. Hozirgi paytda qilayotgan tomoshalarim nabiralarim uchun. Biroq bir necha hafta oldin eshigim oldida 7 nafar qonundan qochib ketishi mumkin bo'lgan odamning kelishiga ushbu qasrni tayyorlashim kerakligi haqida ogohlantiruvchi karta paydo bo'ldi. To'g'ri, lekin Demak, shuning uchun markaz bizni bu yerga yig'dimi? Men faqatgina taxmin qila olamanki, ular sizni keyingi qilishingizni istagan narsa shu yerda, devorlar orasida yashirilgan. Qarang, bu qasr Shatio Russilon ularning uylari bo'lgan. 1943-yilda ittifoqchilar har bir manbadan harbiy mo'jizalarga muhtoj edilar. Ular o'sha davrning eng iste'dodli sehrgarlaridan yordam so'rashdi. Ular nemislarni chalg'itish uchun loy, karton, chiroqlar va minglab mashinalardan, rezina baklardan foydalanib butun bir shaharni qurishdi. Jasper Maskelning daholigi kimdir tarixni biladigan ko'rinadi. Shoshmanglar, fashistlarning bu olmosga nima aloqasi bor? Bunisimi men bilmayman, lekin javob shu yerda. Uni topish kerak. Shunchaki qidirishni boshlashimiz kerak. Miss Vanderberg, sizni kompaniyangiz faqatgina pul yuvish bilan shug'ullanadi degan mishmishlarga qanday qaraysiz? Ustasi faranglar o'g'rilar, o'zlarini kapitalizmga qarshi kurashuvchi odamlar sifatida ko'rsatishadi. Ular adolatsizlarcha menga va kompaniyamga hujum qilishdi. Bizni yomonlaydigan har bir kishini bizni faoliyatimiz va hisob-kitoblarimizni diqqat bilan ko'rib chiqishiga chaqiraman va men politsiyadan o'sha firibgarlarni o'tmishdagi joylariga qaytarishni so'rab qolaman. bo'ldi, boshqa savol bermang. Boshqa savol kerak emas, rahmat. Interpol xodimi bu ichkaridan uyushtirilgan ish ekanligini aytdi. O'g'rilar e'tibor berilmaydigan nuqtalarni aniq bilishardi. Qalay? Taxminimga ko'ra bu firibgarlar va ularni o'g'ri qo'llar ortida sen turibsan. Yo'q, nega avval olmosni so'rab keyin uni o'g'irlashga urinay? O'rningda bo'lganimda uni tezroq qaytarib olish yo'lini topardim. Bilishimcha sen va boyga jamoang bu hafta Abu Dabida bo'lasiz. Ajoyib tanlov. Men o'z dalilimni olib boraman. Sen esa yurakni olib kelasan. Agar u senda bo'lsa. Men jandarmlar ularni topadi. Bizda bir nechta belgilar bor. Ularni oxirgi marta Belgiya janubida ko'rishgan. Hozir esa firibgarlarni 1 soat oldin Fransiyada ko'rishganini yozishgan. Fransuz politsiyasi boshlig'i mendan qarzdor edi. Ularga qo'ng'iroq qil va bu firibgarlarni kallasini olib kelishlarini so'ra. Jandarmlar ularni topadi. Bunga ishonchim komil. Tadius bizga nimadirni qidirishni aytdi. Bu nima deb o'ylaysan? Bu juda ham ajoyib. Sen hech gapga usta emas ekansan. Ha, uzr. Va uzr so'rashga ham usta ekansan. Uzr.
Men yana buni takrorladim. Uzr, ya'ni biroz hayajonlanyapman. Men sizlarning muxlisingizman. Meni politsiya qidiryapti va men rostdan ham buni aytmayman. Seni kechirdim. Sizlar firibgarlarni odamlarga yaxshi ko'rsatdingiz, lekin seni sahnada ko'rmadim. Nega u yerda emasding? Men shunchaki sahna ortida bo'lishni afzal ko'raman. Barcha hiylalarni men yarataman. Qayerga ketyapmiz o'zi? Menimcha biz yo'qolib qoldik. Sen rostdan shuni afzal ko'rasanmi yoki nimanidir yashiryapsanmi? Nima demoqchisiz? Xo'sh, men yillar davomida men o'zimga yordamchi bo'lishni istayman dedim. Atles meni sahnadan yuqoriga ko'tarishiga ham qarshi emas edim. Bu ajoyib edi. Lekin aslida men shunchaki qo'rqardim. Diqqat markazida bo'lishdan qo'rqardim. O, Tadius to'g'ri aytibdi. Tepa aslida past. Oyog'i osmondan bo'lgan xona. Ajoyib. Ajoyibmi? Sen uchun hech narsa qiziq emasmi? Shuning uchun ajoyib dedim. Ajoyib degani nima ekanini bilmaysanmi? Yaxshi, kel, shunchaki bu xona qanday ishlashini topamiz. Xo'p. Tushunmadim. To'g'ri, sen allaqachon hamma narsani bilasan. Xo'sh, bu safar nima xato qildim? Ha, hech narsa. Uzr so'rayman. Sen ajoyibsan. Seni tomosha qilish men uchun sharaf. Kimdir senga nazorat qilishni oshirib yuborishingni aytganmi? Ha, ko'p marta. Film asilmedia.net saytidan yuklab olindi. Menimcha to'g'riladim. Eng so'nggi tarjima seriallar. Faqat Wow. Gamelar kuchga kirdimi? Nima qidirayotganimizga qiziqyapman. G'alati nimadir? Bularning hammasi g'alati. Tavba. Mana buni qara. Bilasanmi, men doim seni hurmat qilganman. Rostdanmi? Ha, sen kema sehrgari bo'lishingdan avval. Men jamoaviy tadbirlar ham tashkillashtiraman. Bo'lishi mumkin emas, bo'lmagan ekanman. Bu butunlay foydasiz edi. Endi-chi? Bitta hiyla, xo'pmi? Hech qanday sovg'alar jozibasiz, shunchaki bitta hiyla. Do'stim, men senga o'zimni oqlashga majbur emasman. Menimcha majbursan. Nega markaz seni tanlaganini menga ko'rsatchi? Bilasanmi nima? Senga qo'riqchi kerak emasligini menga isbotla. Ha, nima? Nega harakatdan to'xtading? Sen o'zingni ko'rsatmayapsan, chunki g'alati do'stlaring bu yerda emas. Ular mening oilam. Men ularga o'zimni ko'rsatishim shart emas. Shunchaki arzon qarsaklarga sazovor bo'lishga urinmayotganingda nimalarga qodir ekanligini ko'rmoqchi edim. Lekin menimcha layoqating yo'q ekan. Yaxshi. Sehr jodu ko'rishni istaysanmi? Atlas, sening muammoing shundaki, sen narsalarni murakkablashtirishni yoqtirasan. Olmasni topish sen o'ylagandan ko'ra ancha osonroq. Va uni yo'q qilish. Yaxshi. Cho'ntagingga qara. Rostdanmi? Ha. Yomon emas. Karta imkonsiz joyga ketdi. Lekin shaxmat taxtasida shashka o'ynama, chunki men sendan 5 qadam oldindaman. Cho'ntagingga qara. Oy, bular bebaho antikvarlar. Bu xonada qadimgi yodgorliklar o'zlarining so'nggi manzilida turibdi. Xo'p. Ehtimol siz haqsiz, Tadius, lekin ularning muvaffaqiyati uchun oxirgi imkoniyati bor. Bu yerda nima bo'lyapti? Ancha yaxshi, lekin harakatlaringni sekinroq qilishni o'rganishing kerak. Tomoshabinlarga haqiqiy sehrdan bahramand bo'lishga imkon ber. Xo'p, yomon emas. Xo'sh, yomon emas. Men hech qachon pokerda qobiliyatli bo'lmaganman, lekin bu olmos yurak bilan teng bo'la oladimi? Ko'ramiz. Mana. Ajoyib yo'naltirish bo'ldi, lekin keling. Bu aslida nima haqida ekanligini unutmaylik. Bu matohni yo'q qilish. Qani ko'raylikchi, ko'zlaringizni olmasdan uzmang. Aylantiramiz. Ular qayerda to'xtashini hech kim bilmaydi. Yaxshi, va ular yo'q. Stol maxsus jihozlangan, ichiga tushganini ko'rdim. Endi qochish vaqti. Qoyil. U qayerga ketyapti? U nima qilayotganini bilaman. Jack quti ichida, shu sehrmi? Bu eski nayrang.
Qaniydi uni yo'q qilish shunchalik oson ekanligini bilganimda. Unchalik oson emas. Ha, yaxshi. Yetarlicha qizib oldingiz. Haqiqiy sehr vaqti keldi. Men ushbu kartalardan birini tanlashingizni istayman. Lekin men sizni tanlaydi deb o'ylaganimni tanlamang. Tanladingizmi? Ha, tanladik. Qaysi karta edi? 4 yurak. Ajoyib professor, meni hayratda qoldirdingiz. Qo'y, bu viski sendan kattaroq. Uzr boss, juda ham afsusdaman. Men aldamoqchi emasman, sehrlaringiz juda ham ajoyib edi, juda ham. Lekin menimcha, men buni yanada ajoyibroq qilishni istayman. Qani ko'raylik. Mana sizga. Xitoyda bo'ron yo'q. Qani bo'lmasa. Go'zal. Men qishda oq kiyishim kerak, yigitlar. Fransiyaning bu qismida qor kam, lekin muz esa bu shunchaki imkonsiz. Ofarin. Qanday qilib uni bunday oson yo'q qilding? Sehrgarlar buni hech qachon aytmaydi. Mana. Shoh va mot. Jennerson, Donald Bosco, aql va malaka har doim yoshlik va manmanlikdan ustun keladi. Rahmat. Hech qachon o'zingni xonadagi eng aqlli odamman deb o'ylama. Meni biroz tinch qo'y. Sen hech narsani isbotlamading. Hammaga bir narsani eslatmoqchiman. Biz hali ham nega bu ikkinchi jahon urushi yodgorliklari orasida ekanligimizni topmadik. To'xtang. Jasper Maskelin fashistlarni mag'lub qilib, firibgar va soxta shaharlarni qurgan, soxta tanklarni. Aytmoqchimanki, men qiziqyapman. Oh. Yo, xudoyim, men to'g'ri topdimmi? Hech qachon tryuk ishlatganingda o'zingni hayratlangandek ko'rsatma. Ha, uzr. Xudoyim. O'zi bular nima? Fashist jinoyatchilarining ensiklopediyasi. Veronikani otasini ham o'z ichiga olgan. Ikkinchi jahon urushidan keyin omon qolgan fashistlar butun dunyo bo'ylab qochib ketgan. Hisobchi emasman, u Peter Van der Berg ularning iflos pullarini tozalash orqali boyib ketganga o'xshaydi. Aftidan Veronika o'zini jinoiy tarmog'idan foydalanib to'xtagan joydan boshqaruvni o'z qo'liga oldi. Lekin men tushunmayapman, markaz bizni nima qilishimizni istaydi? Xo'sh, agar adashmayotgan bo'lsam, markaz bizdan Van der Bergning yuzini fosh qilishimizni istayapti. Bir o'q bilan 2 avlod davom etgan jinoyatni yo'q qilishni istaydi. Men internetda Van der Berglar haqida ba'zi qiziqarli mishmishlarni o'qigan edim. Aytilishicha, 15 yil oldin Veronikaning onasi o'zini o'ldirgan va bir hafta o'tgach ularning uy bekasining tormozi ishlamay qoldi. Uning mashinasi avariya bo'ldi. U va o'g'li o'ladi. Bir jinoyat borligiga shubha bor edi, lekin hech narsa isbotlanmagan. Oh, Jennerson. Politsiya! To'xtang, shoshmang. Yaxshilab eshiting. Bo'lining va tashqariga chiqish yo'lini toping. Qani boring. O, to'g'ri aytyapti. Hamma bo'linsin. Hamma bo'linsin. Ha, ichkaridamiz. Biz olmosingizni topamiz. Qani yigitlar, ko'zingizni katta oching. Uni topish qiyin emas. Olmos bomba kattaligida. Qani yigitlar, qidiring. Ha, juft bo'lib harakatlanamiz. Eshiklarni oching. Bu tarafga, bu yoqqa. Tepaga. O'giriling. Uni eshiting, Vasko. Ortga qayril. Ular keldi. Hey, cho'chqalar! Xayr, janoblar! Voy, aksi ekan.
Uzr og'ayni. Qimirlamang. Salom janoblar, kech kelibsizlar. Bilsangiz, men odatda yangi mehmonlarni yaxshilab qasrda aylantiraman. Mostbet bilan g'alaba qozoning. Qanday hujum? Bu fantastika. Bu g'alaba. Gol! Ajoyib, ajoyib gol. Aql bovar qilmas ixtiroslar, aql bovar qilmas xursandchilik. Mostbet har qanday yutuqni to'laydi. Menimcha siz bu uyda ko'p sirlar borligini tushunib yetdingiz. Tedius. Tedius. Tomosha ko'rishni istaysizmi? Qanday? Men o'zimni ko'rinmas qilishimga nima deysiz? Qimirlama. Otma. Tedius. Sport o'yinlariga qiziqasiz, lekin pulingiz yo'qmi? Hoziroq Mostbetdan bonus pullar orqali pullaringizni bir necha barobar ko'paytiring. Tushunmadim. Hamma qidirsan. Tezroq bo'ling. Tedius. Qimirlama. Yaxshi, shu yerdan. Tadius, Xudoga shukr. Hoy, qaysi yo'l bu yerdan tezroq olib chiqadi? Mana shu qayrilishdan Ha. keyin bir yo'l bor. O'rmon ichidagi chashma bo'ylab yuring. Oy yo'q. Yo'q. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Qani Tadius, tura qoling, biz ketishimiz kerak. Bizga sizni yordamingiz kerak. Iltimos, o'rningizdan turing. Siz Veronika van der Brukni to'xtatishingiz kerak. Yo'q, biz buni sizsiz qila olmaymiz, Tadius. Men sizga kerak emasman. Lekin siz bir-biringizga keraksiz. Buni hech qachon unutmang. Men bu yerga kelganimda sezgandim. Bu ehtimol meni so'nggi sehrim ekanligini. Endi esa meni bekorga o'lishimga yo'l qo'ymang. Qilishingiz kerak bo'lgan ishlar bor. Ularni tezroq toping. Boring, endi ketishingiz kerak. Iltimos, keting. Kech bo'lmasdan tezroq keting. Bo'ling. Keting. Ketishimiz kerak. Atlas. Politsiya Juyinni hibsga oldi. Jack bilan Maryga nima bo'pti? Ularni ham. Yaxshi, biz ularni qutqaramiz. Keling, buni gaplashib olaylik. Nimani gaplashamiz? Biz aqlliroq bo'lishimiz kerak. Yo'q, biz do'stimni qamoqdan chiqarishimiz kerak. Bas-ku. Eshit, biz haqimizda surishtirayotganingda nima ma'lumotni topolmaganingni aytaymi? Charli va Jun mening yolg'iz do'stlarim. Men ularni nega yaxshi ko'rishimni bilasanmi? Ular meni ahmoqdek his qildirishmaydi. Men Junning oldiga ketdim. Bas-ku, to'xta. Quloq sol. Hoy, to'xta, meni eshit. Ket olmaysan. Nega? Ular seni qidirishyapti, Bosko. Ular hammamizni qidirishyapti. To'g'ri, seni ham hibsga olishadi. Jinursan. Xuddi shunday. Qani endi kimdir hech qanday yordamsiz va himoyasiz qamoqdan qochishni uyushtira olsa edi. Atlas, Labbay. balki kimdir bordir. Tedius Marcus Bradley. Agar siz hozirgina o'ldirgan odamingizning ismi bilan qiziqsangiz. Ha, albatta. Bu baxtsiz hodisa edi.
Bilasizmi, bularning barchasi boshlanganda menga siz yoki olmosingiz ahamiyatsiz edi, lekin siz bu masalani juda ham shaxsiylashtirdingiz. Xonim. Va endi esa men haqiqatdan ham sizni tamom qilishni intizorlik bilan kutyapman. Meni otamga yoqqan bo'larding. U nayranglar ishqiboz edi. 5-6 yoshligimda u bilan yolg'iz qolgan bir necha daqiqalardan birida menga bir hiyla o'rgatdi. U qizil dastro'molni yo'q hidladi va keyin uni og'zidan chiqar edi. Menga bu juda ham yoqar edi. Unda aynan kerakli darajada joziba bor edi. Men bu tryukni oylar davomida mashq qildim. Agar buni to'g'ri qila olsam, u bilan ko'proq vaqt o'tkaza olaman deb o'ylagandim. Lekin u illyuziya edi. Shundan beri sehrli tryuklardan nafratlanaman. Lager, pishloq, sizga o'xshagan fikrga ega firibgarlar haqida esa hech narsa deyishni ilojisi yo'q. Janob Maykeni, ikkalamizda ham ruhiy kuchlar yo'q. Lekin sizda bo'lishi ham shart emas. Siz meni olmosim qayerda ekanligini bilasiz. Menga bunday kuch kerak emas, chunki siz menga uni joyini aytasiz. Menimcha, men sizga hech narsani aytmasligimni biladigan darajada aqllisiz. Va siz ruhiy kuch haqida adashdingiz. Odamlar butun hayot hikoyalarini yuzlarida aks ettirishadi. Siz shunchaki uni qanday o'qishni bilishingiz kerak. Masalan, siznikini olaylik. Maylimi? Mamnun bo'lardim. Bu qiziqarli bo'ladi. Xo'sh, siz allaqachon dadangiz bilan bog'liq muammolarni juda batafsil aytib berdingiz. Lekin men onangiz haqida qiziqyapman, ochig'ini aytsam. U nega o'z joniga qasd qildi? U ham otangizni e'tiboriga sizchalik muhtoj edimi? Ha, shunday edi. Nega bunday? Otangiz e'tiborini boshqa birovga berardimi? Qachonki siz sochingizni qulog'ingiz ortiga olganingizda siz shuni ayt. Otangiz boshqaga e'tibor berardi. Xo'sh, u kotibasi bilan ko'risharmidi? Yo'q, bu juda ham siyqas chiqqan narsa. Lekin u onangizga yaqinroq kimdir bo'lishi kerak. Uning yaqin do'sti sartarosh. Bu uy xizmatchisi emasdi, to'g'rimi? Yo'q, xizmatchi emasdi. Mening bu narsalarga vaqtim yo'q. Va men qachonki qizishni boshlasam, odamlar shunday deydi. Konditsionerni yoqamizmi, balki derazani ocharmiz. Agar mening otam uy bekasi bilan xiyonat qilayotganini onam bilib qolib, o'z joniga qasd qilsa, men ehtimol uy bekasi mashinasining tormozini buzib qo'ymagan bo'lardim. Tushunyapsizmi? Lekin yana bir bor aytaman. Men telba emasman. Siz g'amgin va bechora odamsiz. Nega tugatishni istaganingizni tushunib turibman. Ey, Veronika, bilasizmi? Qochib ketish ham tan olish. Jeff, men bu jodugarni bog'dan topdim. Mana. Nima qilishim kerak? Sen yaqinda o'lasan, ahmoq, yaqinda o'lasan. Tegma menga. O'chir ovozingni. Bu xona men uchunmi? Okean manzarasini istagandim. Ko'p gapirma, yur. Tegma. Janob. Oh, judayam kelishgan ekan, janob. Ovozingni o'chir. Moz, uni oldiga olib kiring. O'rningdan tur. Voydod. Voy, qo'lim. Voydod, yordam. asilmedia.net taqdim etadi. Ushbu mahkumning barcha mas'uliyatini o'z bo'ynimga olaman. Aybga buyurmang, Ivanberg xonim, lekin bunday qila olmayman. Yo'q. Ularda sizning ishingiz bo'lmasin. Komissar, qari jodugarni qo'li uzilib tushdi. Tez yordam chaqirishimiz kerak. Bir qo'li osilib yotgandi.
U qani qiz qayerga ketdi? Uni topinglar. Qizni toping. Salom. Bunchalar chiroylisan. Hatto sevib qolay dedim. Menimcha sharobni ko'proq ichib yuborganman. Salom Lula. Ko'rinishing ajoyib. Yaxshi. Seni yana ko'raman deb o'ylamagandim. Bizni qanday topding? Kichik qo'sh aytdi. Hayratini tasavvur qilsang-chi. Hammangiz mensiz birga jamlandingizmi? Nima? Bu sen o'ylagandek emas. Sen tushunmayapsan. Shunaqami? Yo'q. Ozodsan, ahmoq. Keling do'stlar. Bizni sog'indingmi? Judayam. Salom, bu men Lula. Men bir paytlar firibgar edim, esingizdami? Ha, men sen haqingda bilaman. U seni deymi? Faqat u so'rabdi-da. Rostdanmi? To'xtang, qimirlamang. Biz metrgacha yetib olishimiz kerak. Xo'sh, reja bunday. Eshik oldida turasiz, u ketishga tayyor, faqat Jack uni gaz oldirish kerak. Seni rejang meni mashina o'g'irlashimmi? Ha, shunday. Mayli, men mashinani o't oldiraman. Sen Juyinni top. Uni olmasdan bu yerdan chiqma. Biz tashqarida bo'lamiz. Ha, chiroqlarga e'tibor bergin, ehtiyot bo'l. Mashinani men o't oldirsam-chi? Balki meni qo'yib yuborarsan. Uzr. To'xta. Qimirlama. Ana qo'lga tushding. Bu yoqqa kel. Olmos qayerda? Mary, rahmat. Sening orqangdaman, kichkintoy. Xo'sh, sening ortingda kim turadi? Chiroqlar. Yugur! Ko'zlarimga qara va aytayotgan so'zlarim nega seni kuchsiz qilayotganini o'yla va uxla. Hammada ishlardi. Senga uxla dedim. Iltimos, tinchlaning. Syurpriz. Kim bor? Jack. Bizga politsiya mashinasida kelishingni aytsang bo'lardi. Qara, biz 5-firibgarni qayta paydo qildik. Salom Lula. Salom. U yaxshimi? Yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Lekin Mary ularda qoldi. Chinursan. Men qutulib qoldim. U qocha olmadi. Ha, hamma uchun juda ham ta'sirli vaziyat bo'ldi. Aniq juda ham ko'p narsalar bo'ldi. Bularni hech birini shaxsiy qabul qilmaslikka harakat qilyapman. Lekin iltimos aytingchi, markaz sizga to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqdimi o'zi? Ha. Sengachi? Ha, unda nega qo'ng'iroq qilmadingiz menga? Kechir, men yana ketishim kerak edi. Hammasi shunday sodir bo'ldi. To'xtang, siz ikkilangiz bir-biringizni taniysizmi? Ha, albatta taniymiz. Butun dunyoda nechta ayol sehrgar bo'lsa, hammasini taniymiz. Hozir xonada 3 kishi ekanligimiz Ajoyib sehrgarlarni bilamiz. To'g'rimi? Shunda ham koinot qulamayotganiga hayronman. Rostdan ham. Abu Dhabi. U doim shundaymi?
Uzr, men aytgancha sizni muxlisingizman. Men Veronika bundan keyin qayerga borishini qidirayotgandim. Aftidan Vandenburg kompaniyasida motosport jamoasi bor ekan. Ular shu hafta Abu Dabida yangi mashinani namoyish qilishadi. Biz Merrini qaytarib olishimiz va uni fosh qilishimiz mumkin. Yo'q, men uni fosh qilmayman. Men hech kimni fosh qilmayman. Markaz nima xohlashi meni qiziqtirmaydi. Biz buni Merriga almashamiz. Tamom, biz do'stimizni qutqaramiz. Keyinchi biz shunchaki hayotimizga qaytib uni qo'yib yuboramizmi? Sen sehrgarlar qiziqchi ekanini, super qahramon emasligini aytding va men sen haqsan deb o'ylay boshladim. Shunchaki otasidek pul yuvuvchi emas. Tadiusga nima bo'lganini ko'rding. Shubhasiz bu yerda hamma narsadan ortda qolib ketdim, to'g'rimi? Menda hamma ma'lumot yo'q, lekin menimcha bu mening keyingi harakatlarimiz haqida fikr bildirishimga xalaqit bermasa kerak. Xuddi shunday. Yo'q, Atlas. Menimcha biz Vanessani fosh qilishimiz kerak. Veronika. Ha, Veronika. Jinoyati uchun va yana nima edi? Pul yuvish. Va pul yuvgani uchun, jinoyatchilik va pul uchun biz uni qo'lga olishimiz kerak. Yo'q, bu juda ham xavfli. Atlas to'g'ri aytibdi. Nima? Biz o'zimizni yetarlicha qurbon qildik. Ha. Bunga arzimaydi. Nima? Noto'g'ri gapirding. Menmi? Uzr. To'xtama, gapiraver, bemalol. Nohaqsan, noto'g'ri gapirding. Shunchaki firibgarlar haqida eshitishimdan oldin men hech narsaga ahamiyat bermagandim. Oilam mendan voz kechdi. Butun dunyodan nafratlandim. Keyin men sizlarning videoyingizni ko'rdim. Sizlar esa dunyoni yaxshiroq qilishga harakat qilardingiz. Yanada yaxshiroq. Shunday. Bu esa menga turtki bo'ldi. Turtki. Xo'sh, qaysi tryuk? Bu ish to'xtashiga va'da beraman. Lekin bu yetarlicha chalg'itadimi? U shu yerda bo'lganida men bu yerda bo'lmayman. Buni biz qilishimiz kerak. Lekin agar bor yo'q 5 daqiqa kechiksang, 5 men 1 degan bo'laman. 1 daqiqa. Yetarlicha odam kelishini qayerdan bilamiz? Qarang, bu allaqachon mashhur bo'lgan ekan. U yerga gavjum bo'lishiga kafolat beraman. Bu ahmoqlik, juda ham ko'p o'zgarishlar bor. Odamlar sen bilan doimiy aloqada bo'lishadi. Agar Bu nimadir yerda xato bo'lsa, qilish uchun hech qanday haqqimiz yo'q, tushundingmi? Bu nolga teng. Agar biz bu qadar xavfli ishni shu qadar qisqa vaqt ichida bajarmoqchi bo'lsak, mutlaqo benuqson bo'lishimiz kerak. Tushundingmi? Xo'p. Lekin hech bo'lmaganda o'zim uchun gapiradigan bo'lsam, menimcha 7 tamizda imkoniyat ko'proq. Wow. Bunga qarang. Qachon buyuk Basko muloyimlashdi? Xo'sh, bolalar, biz buni qilyapmizmi yoki yo'qmi? Bu 10 milliondan bir ehtimol. Bu menga yoqadigan imkoniyat. Xonimlar va janoblar, vaqt yetib keldi. Bu kecha faqat bir kechaga. Yaqinroq keling. Yaqinroq. Chunki qanchalik ko'ryapman deb o'ylasangiz, sizni aldash shunchalik oson bo'ladi. Sanoq boshlandi. Faqatgina 2 soatga 4 ta ustaz farang 10 yil deganda birinchi marta sahnaga chiqishadi. Marhamat. J. Daniel Atlas. Henry Reeves. Jack Wilder. Va Lula May. Xonimlar va janoblar, to'r ustasi farang, to'g'ri eshitdingiz. Ustasi faranglar qaytdi. Faqatgina bir kechaga. O'tgan hafta biz yurakli olmosni o'g'irladik va bu kecha 2 soat ichida uni haqiqiy egasiga qaytaramiz. Ya'ni hammangizga. Seningcha bu uning e'tiborini tortarmikin? Agar bu bo'lmasa bilmadim nima. Endi ishlar qanchalik yomonlashishi mumkinligini bilganingdan so'ng iltimos bu safar ehtiyot bo'lishga harakat qil. Yo'q. Yaxshi. Mana, u o'z vaqtida qildi. Senga shu yoqyaptimi? Bu meni didimga biroz yoqmaydi. Joyingizni meni joyimga yaqinligi uchun tanlagansiz deb o'ylayman. Xo'sh, siz uchun yaxshi yangilik. Men sizni mehmonlar ro'yxatimizga kiritdim. Menga yurakni olib keling. Sen bilan almashamiz. Janob Mekkenini olmosga almashtiramiz. Tashqarida chiroqlar ostida va hech qanday firiblarsiz. Biror quyon shlyapani ichidan chiqadigan, bir karta yeng orasidan sizib chiqadigan bo'lsa, do'sting o'ladi. Puf. Tarjima filmlar. Shunchaki tushuntirishga harakat qilyapman.
Mostbet O'zbekistondagi eng ishonchli bukmeykerlik kompaniyasi. Yuqori koeffitsiyentlar, ishonchli pul yechish va tezkor ilova. Hoziroq ro'yxatdan o'ting va 3 million so'mga ega bo'ling. WYAS oroliga xush kelibsiz. O'rta Osiyo Orlandosi. Endi nihoyat Yas oroliga avtosportdagi eng tezkor jamoaga munosib tadbirni o'tkazgani uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bu mashina elita, ammo tez orada u bizni raqobatchilarimizga poygalarda eng keng tarqalgan ko'rinishni taqdim etadi. Mashinalarimizni orqa qanotlarini. Rahmat. Oye, Jenurson, Veronika shumi hali? U juda ham kuchli ta'sirga ega ayolga o'xshaydi-ku. Bizni firibgar do'stlarimiz yetib kelishdi. Borib ular bilan salomlashaylik. Katta rahmat. Poyga sizga yoqadi deb umid qilaman. Xo'sh, Atlas bizga chalg'itishimizni aytdi. Buni qanday qilamiz? Hamma yerda qo'riqchilar bor. Xo'p, yigitlar, tinchlaning, o'zim hal qilaman. Salom, qalaysiz? David, yaxshi, men ommaviy axborotdan kelganman. Boshqa kameradan foydalana olasizmi, iltimos? Rahmat. Yaxshi, davom eting. Seni navbating. Qani ketdik. Olmosni haqiqiyligini tasdiqlashing kerak. Bu odamlar firibgarlar, tushunyapsam, hozir. Kelganingizdan juda ham xursandman. Xo'sh, ko'ngilsizliklarni unutishga nima deysiz? Bir-birimizni o'ldiribmi? U hazilkash ekan. Biz har birimiz boshqamiz uchun foydali narsaga egamiz. Savdo qilish uchun bu ajoyib sabab. Faqat bir ogohlantirish bor. O'zaro munosabatlarimiz yakunlanishiga chin dildan umid qilaman. Uni xotirjamligini qara. Nafratlanib ketyapman axir. Nima xizmat? Mashinani olish uchun keldik. Hujjatingiz? Ha, albatta. Hozir marhamat. Senchi? Meniki kostyumimning qayerdadir edi hozir. Ha, mana biz Chekret filmdanmiz. Hujjatli serial Vanberg Motorsport haqida. U sizga jiddiy ogohlantirish bermadimi? Biz shunchaki ba'zi videolar olamiz. Ehtimol ba'zi ishtirokchilarning bu go'zallikka tiklab turganini. Yaxshi, qachon tayyor bo'lsangiz. Ey, mashinaga tegma. Biz ichki qismini suratga olishimiz kerak. Men senga bu yerdagi bir kichik rolni beraman. Shart emas. O'z ishlarim bor. Ha, bizning ham. Xayrli kech, Vanderberg xonim. Ha, biz siz so'ragan videoni olishga harakat qilyapmiz, lekin kichik bir muammo chiqdi. Sen muammodasan. U sen bilan gaplashmoqchi. Bu yaxshi emas, do'stim. Ha, yaxshi emas. Allo. Diqqat bilan eshit. Otam har doim hech kim ko'rinmasdan olmos sotib olmaydi derdi. Va ayni vaqtda mening mashinam olmosdan iborat. Xullas, ularga o'z ishlarini bajarishga ruxsat ber yoki o'zingga yangi ish top. Kuttirganim uchun uzr xonim. Marhamat. Rahmat, do'stim. Rahmat, do'stim. Yorug'lik tushishi uchun biroz orqaroq turing. Rahmat. Xo'sh, davom ettiramizmi? Albatta. Albatta, sizda tekshiruvchi bor. Mana, tekshiravering. Voy, qo'ysangchi, boshimizdan kechirgan shuncha ishdan keyin bizga ishonmaysanmi? Muammo bormi? Agar ishonmasang, yana tekshir. Bu toza. Ha, albatta. Endi iltimos do'stimizni olsak maylimi? Bo'la qoling. Yaxshi. Xo'y. Oh, Yaxshimisan? Endi nimagadir arzishimga ishondim. Bizni aldashdi deb o'ylayapman. sog'-salomat yetkazib berildimi? Ko'rdingizmi, men gapimda turadigan ayolman. Istasangiz shu yerda qolib bazmdan rohatlaning. Nimalar bo'lyapti? Jenurson, qani bo'lsangchi bu matoh qanday ishlaydi? Sen baqirganingda men diqqatimni jamlay olmayapman. Qochishiga yo'l qo'ymang. Kechirasiz. Politsiyani chaqiring. Senga tomosha yoqyaptimi? Shunchaki bu yerda qarab turasanmi yoki mashinamni qaytarib olasanmi? Buni siz qildingiz, a? Yaxshi, boshladik. Xo'p, sen chalg'itishni istaganmiding? Mana senga chalg'itish. Bunda ajoyib drift qilsa bo'ladi. Xudoyim, bu nima edi? Osmondan yerga qulab tushdingmi, nima balo? Qayerdamiz? Voy boshim. Bugun ertalab uyg'onganimda olmosimdan boshqa faqat bitta narsani xohlardim. Firibgarlarimni qo'l ostimda bo'lishini.
Endi ikkalasi ham bor ekan. Tan olishim kerakki, o'zimni biroz erkalangandek his qilyapman. Siz kichik chiqishingizni tayyorlayotganingizda men o'zim uchun bir firib tayyorladim. 5 firibgar qamalib qolgan, chiqish yo'li esa yo'q. Balki siz milliy xazinalarni topgandirsiz, lekin bizda ular ham bor. Faqat ularni topish qiyin. Chunki ular qumga ko'milgan. Dunyoga siz muvaffaqiyatsiz qochish harakatida o'lgandek tuyulasiz. Qani endi tomoshani ko'raylikchi. Janorsan, kimdir yordam uchun qo'ng'iroq qilsin. Kimdadir aloqa bormi? Xudoyam, u aloqani uzib qo'yganga o'xshaydi. U hammasini o'ylab chiqqan. Lola, sen kim Men tarafdasan? bizni tomondaman albatta, lekin u hammasini o'ylab bo'lgan. Qanaqasiga bu omadsizlik 2 marta yuz beradi? Yaxshi, qaranglar, qum ko'payib boryapti. Bizni ko'madi. Keli, qochishni birinchi qoidasi. U qanchalik tirik qolarli-ya? Yaxshi, oqim tezligi va qutini hajmidan kelib chiqib aytganda, ha, biz tamommiz. Ha, ajoyib. Xo'sh, qochishning ikkinchi qoidasi nima unda? Qutini o'zi bo'lishi mumkin. Kamchiliklar bor, zaif tomonlari bor, orqa eshiklar bor. Hamma tekshirib ko'rish kerak. Mahkamlangan, juda ham mustahkam ekan. Hammasi yopiq. Uchinchi qoida ham bormi? Sen qidirgan narsa menda. Ajoyib, sen bilan yurak olib ketilgan joyda ko'rishamiz. Sabrsizlik bilan kutaman. To'g'ri omborga hayda. Yo'q. Ha. Menga yordam ber, Riki Bobby, yordam ber. Rostdan shunday bo'ladimi endi? Biz hozir o'lamizmi? Shu qutini ichida o'lib ketamizmi? Bir hafta oldin men o'lishni xohlardim. Keyin esa qaytib yashash uchun sabab topdim va endi esa biz haqiqatdan o'lamiz. Qanaqasiga bu kulgili bo'ladi? Aytmoqchimanki, mening xayolimda bu kulguli edi. Bilasanmi, bu o'zgacha kulgu. Yo'q. Bizda tanlov qolmadi. Hech qachon veb-sayting, liboslaring, logotiping haqida bunchalik yomon munosabatda bo'lmasligim kerak edi. Mayli. Men Wilderning sehrli tayoqchasi ekanim uyatli emas edi. Unda emas, bu ajoyib va juda chiroyli edi. Yetarli. Men seni sog'indim. Eshiting, men buni har doim ham ko'rsatmayman, lekin men haqiqatan ham barchangiz haqingizda qayg'uraman. Biz tiriklay ko'milayotganimizga ishongim kelmayapti. Bu kovboy filmiga o'xshaydi. To'xta, tiriklay ko'milish bu eski sehrli an'anaga o'xshaydi. Kim bunday qildi? Bill Shirk shunday qilib bo'lishga oz qolgan. Eslaysanmi, u shisha tobutga kirib ichini qum bilan to'ldiradi. Lekin shisha sinmasmidi? Ha? Qum ho'l edi. Endi esladim, bir kecha oldin yomg'ir yog'gan edi. Demak, ho'l qum qurug'idan og'irroq. U shishani sindiradi. Qarang, mana. Agar biz o'sha quvurni sindirsak, u qumni ho'llaydi va keyin qum qutini sindiradi. To'g'rimi? Agar men uni biror narsa bilan ursam, ehtimol men uni biroz qimirlatarman. Yaxshi. Beri kamaringni ber. Xo'p. Yaxshi. Ehtiyot bo'l. Yaxshi. Eplaysan. Qani, bo'la qol. Qani? Ha, ajoyib. Menga yordam bering. Meni pastga torting. Hop, mana hozir. Ehtiyot bo'l. Yordam ber unga. Ajoyib, uddaladik, qoyil yigitlar. Mashinani to'xtat. Seni o'rab olganmiz. To'xtatishni istagan bo'lardim, lekin buni haydashni endigina o'rganyapman. Uni ta'qib qiling. Men dunyoning eng zo'r haydovchisiman. Bozor tarafga ketyapmiz. Nargi tarafdan yo'lni to'sing. Yo'q. Ehtiyot bo'ling. Mashinani o'chiring va pastga tushing. Atrofingiz o'rab olingan. Qo'lingizni ko'taring va qimirlamang. Kechirasiz, chiroqni yoqishni unutdimmi? Siz hibsga olindingiz. Rahmat yigitlar, ajoyib ish bo'ldi. Bizda Bosco Leroy haqida ogohlantirish bor. Rahmat. Arzimaydi. Suv juda ham tez kelyapti. Bu oyna sinmayapti. Buning hammasi bir olmosni deyapti. Uni ishlatishing mumkin. Hech narsa shishani olmoschalik kesa olmaydi. To'xtang. Henli, uzuging. Ha, men 8 daqiqagacha nafasimni ushlab tura olaman. Agar bizni kimdir bu yerdan chiqara olsa, u ham o'zimiz.
Mostbet bilan g'alaba qozoning. Qanday hujum? Bu fantastika! Bu g'alaba! Gol! Ajoyib! Ajoyib gol! Aql bovar qilmas ehtiroslar, aql bovar qilmas xursandchilik. Mostbet har qanday yutuqni to'laydi. Cho'lga kiryapmiz, xonim. Chang bo'roni kuchaymoqda. U bu yerda nima qilyapti? Do'stlaring bilan Vanderberg xonimning olmosini o'g'irlaganmidingiz? Nimanidir yo'qotdingmi? Bu zavqli edi. Ish beryapti. Hamma yordam berish kerak. Qani, boshladik, sindiraylik. Barakalla kel. Barakalla yigitlar. Borishimiz kerak bo'lgan shou bor. Juda kech qolmadik deb umid qilaman. Yaxshimisan? Shaxsiyat tasdiqlandi. Eng so'nggi tarjima filmlarni o'zbek tilida ko'rmoqchimisiz? Unda hoziroq yangi TV ilovasini Google Play yoki App Store'dan yuklab oling. Kelibsan-da. Menga kerakli narsani olib keldingmi? Agar senda menga kerakli narsa bo'lsa, Dalillar qayerda? mana shu yerda. Dalil menman. Yo'q. Joni. Men bilmagandim. Sen o'lganding. Endi meni ko'rib turibsan. Bu juda ajoyib. Odamlar nimanidir yoki kimnidir yo'q qilish uchun qiladigan ishlari. Mana ko'rib qo'y. Buni senga men o'rgatgandim. Xuddi otamiz senga o'rgatganidek. Endi 15 yildan keyin sen meni tamom qilmoqchimisan? Yo'q. Butun 15 yil davomida. Seni u mashinada ekaningni bilmagandim. Lekin sen men u yerda ekanimni bilganingdan xursand bo'lgandirsan. Biz suvga tushganimizda men xavfsizlik kamarlarini yecha olmagandim. Oyim meni so'nggi nafaslarida ozod qildi. Men seni faqat yaxshi ko'rardim, Charli. Endi senga ukamdek muomala qilishimga ruxsat ber. Men haqiqatda seni ukangman. Ikkimizda ham otamning qoni bor. Ammo u hech qachon menikini tan olmasdi. Xudo biladi, onam yalindi. Onamni qabrga sharmandalik olib ketdi. Keyin esa sen meni onamni qabrga yubording. Mayli. Haqsan.
Bu seniki bo'lish kerak. Mana. O'qni tutdim. Bu imkonsiz. Yo'q, shunchaki bu firib. Hammaga salom. Rahmat. Yaxshi, rahmat. Bu kecha J. Daniel Atlas yurakli olmosni o'z haqiqiy egasiga qaytarishni va'da bergandi. Buni qilishdan oldin biroz tanishib olsak, navbati bilan. Avvalo, tabiatning shafqatsiz kuchi, ajoyib Junruke bilan salomlashaylik. Hammaga salom. Katta rahmat barchangizga. Barchangizga katta rahmat. Endi olqishlaringiz yengilmas qahramon Bosco Leroy. Juda ham mamnunman. Salom go'zalim. Birinchi navbatda dunyoga mashhur 4 ustasi faranglar, uzr 5 ta firibgarning yordamisiz ularning hech birini qila olmasdik. Hammaga rahmat. Wow! Bilasiz, biz sizni doim xursand qilganmiz. Butun dunyo bo'ylab tomoshabinlarni lol qoldirganmiz, lekin biz hech qachon bunday sehrning bir qismi bo'lmaganmiz. Siz o'zingizdan ular buni qanday amalga oshirishdi deb so'rashingiz mumkin. Har bir tryukka yordamchi kerak, Veronika. Siz bu yerda Veronika, Peter Van de Burgning yagona merosxo'ri sifatida ushbu olmosning qonuniy egasi deb o'ylashingiz mumkin. Lekin men sizga haqiqatni aytaman. Peterning farzandi bitta emas, ikkita edi. Bu haqiqat. Va o'sha ikkinchi farzand o'limdan omon qoldi. Va Nyu-York shahriga borib joylashdi. Where vengeance became his life's work. But he would need help. Shunday qilib, u to'plashi mumkin bo'lgan eng aqlli odamlarni o'ziga jalb qildi. O'ziga tortdi va boshqa hech kimnikiga o'xshamaydigan hiyla uchun zamin yaratdi. Barchamizni mana shu kechaga yiqqan sababdir. Bularning barchasining ortidagi ustani olqishlashingiz mumkin, azizlar. Bizning yaqin do'stimiz Sharpa. mana shu vaqtgacha shunday edi. Charlie Van de Burg. Seni mag'lub qilishdan zavqlanaman deganimni bilaman, lekin bu men kutganimdan ham. Sen haliyam g'amgin va bechora odamsan. Sen esa hech kimsan. To'xtang do'stlar, bir daqiqa. Hech qachon bo'la olmaysan. Buni qanday qilganingni tushunmayapman. Sen tushunmayapsan. Veronika bu holatga qanday tushib qolganini tushunmayotgan ko'rinadi. Xo'sh, keling, buni unga tushuntiramiz. Yaxshilab eshiting. Ko'rib turganingizdek, eng zo'r firib taxminlarga asoslanadi. Seni kutayotgan mashina, seni olib borgan mashina bilan bir xil. Qani ketdik. Ona tabiatning ishlari esa shunchaki hiyla edi. Mostbet O'zbekistondagi eng birinchi bukmeykerlik kompaniyasi. Hoziroq ro'yxatga o'ting va 3 million so'mga ega bo'ling. Va cho'lda joylashgan u ombor shunchaki chang va oynalardan iborat edi. Lekin qirol bo'sh emasdi. Xullas, o'sha lift shunchaki yer ostiga tushayotgan edi. Agar siz yolg'on ustasini aldamoqchi bo'lsangiz, uning haqiqatiga ta'sir qilishingiz kerak. Bizning so'nggi sehrimiz sifatida Veronikani yo'q qilishga nima deysizlar?
Yo'q. Sen g'alaba qilmaysan. Men Vanda Berg oilasidanman. Xuddi shunday. Seni sog'inib qolamiz. Uchrashguncha xayr. Haqiqiy Veronika Van de Berg. Dunyo yolg'onlarga to'la. Bu yolg'onlarning eng kattasi ushbu olmos Van de Berg oilasiga tegishli emasligi. Otamning qamoqda bo'lmagan yagona yaqin qarindoshi sifatida men noqonuniy xaridorlarimizning har biri qonuniy javobgarlikka tortilishini ta'minlayman. Va keyin men barcha aktivlarimizni, shu jumladan yurakni ham ularning haqiqiy egasi bo'lgan Janubiy Afrika jamoalariga sovg'a qilaman. Barchangiz uchun esa qolgan biroz pullarni tarqatamiz. Ustoz faranglarning muxlislari har doim to'la cho'ntak bilan qaytishgan. Ajoyib chiqish. Men buni eng zo'rlardan o'rgandim. Rahmat. Rahmat. Bizni kuzatganingiz uchun rahmat hammangizga. Iltimos unutmang, hayot sizga qanday kartalarni taqdim etmasin, siz o'zingiz imkoniyatingizni yaratishni o'rganishingiz kerak. Xonimlar va janoblar, Biz Ustoz faranglarmiz. Ko'rishguncha. Qaysi birini ichasan? Anormi yoki Boysenberrymi? Men ichimlik istamayman dedim. Qani buni ichib ko'rchi? Hozirgi bolalar. Of course. Albatta, bu juda ham ajoyib. Menimcha sen buni tushirib qoldirding. Oh, eski karta. Balki esdalikka olib qo'yishni istarsan. Rahmat, shunday qilaman. Van de Berg ekaningga hali ham ishona olmayman. U ham ishonmayapti. Menimcha biz o'zimizning guruhimizni ochishimiz kerak. Ustoz farang qizlar guruhinimi? Yo'q, Xors qizlari. Bo'lmaydi. Yo'q. G'alati. Firibgarlarchi? Xors xonimlarichi? Albatta bunday nom. Poniyalarchi? Juda ham yomon nom bu. Sen bilan gaplashib olsak maylimi? Xonimlar boshni aylantirmoqchi emasman. Nima bo'ldi o'zi? Shunchaki Voy, gapira qol, nima demoqchisan? buni aytish qiyin. Sen bu haqida qanday o'ylashingni bilmayman. Shunga Ey yigitlar, hamma iltimos bu yerga keling. Xo'sh, kela qoling. Hey, Bosko, haligi mazali narsalardan yana olib kelchi. Bu narsa sizga yoqishi aniq. Bu ajoyib. Yo'q, Meri, iltimos. mazali. Mazali, bu yaxshi demoqchiman. Ha, to'g'ri. Ha, men shuni aytmoqchimanki, men sizlarni sog'inaman. Men ham xuddi shu narsani o'ylayapman. Ha, men ham. Men hammangizni yaxshi ko'raman. Seni yaxshi ko'ramiz. Biz ham seni yaxshi ko'ramiz. Seni ham, Buni qara. hattoki men ham. Ichib olgan ko'rinasan. Yo'q, to'xtang. Ey xudoyim. Gapingizni davom eting, bir-biringizni yaxshi ko'rishingizni Iltimos, ayting. suhbatingizni davom ettirsangiz, iltimos. Kimdir kutayotganmidingiz? Qayerdaligimizni hech kim bilmasdi. Bu kimdan? Yozilmagan. Qani, ocha qol. O'zing ocha qol. Mayli. Bu eshikdagi sirli puzzle. Ha, saroydagi eshik. Meni ochishimga qarshi emasmisan? Ha, albatta, marhamat. Menimcha bu safar buni eplay olaman. Salom ustoz faranglar. Meni sog'indingizmi? Dylan. Lekin u qamoqxonada bo'lish kerak edi.
Nima deb o'ylayotganingni bilaman, u bizni aldadi deb o'ylayapsan. Lekin men sizni aldamadim. Men shunchaki sizni yolg'onga ishonishingizni xohladim. Lekin bu sizni foydangizga edi, ishonavering. Bu yerda siz o'ylagandan ko'ra ko'proq sir bor. Yakuniy natija esa ustoz faranglar yana birgalikda. Bu meni xursand qildi. Endi esa siz 3 qahramonlar beparvolik bilan o'zingizni bizning maxfiy jamoamiz a'zosidek ko'rsatdingiz. Bundan shunchaki qutulib ketaman deb o'yladingizmi? Hech qanday oqibatlarsiz, hech qanday jazosizmi? Xo'sh. Siz to'g'ri o'ylayapsiz. Xush kelibsiz. Markazga xush kelibsiz. Qolganlaringizga kelsak, siz ishingiz tugadi deb o'ylagan edingiz. Yana o'ylab ko'ring do'stlar. Siz endigina boshladingiz xolos. Qanday turik qilamiz?